Jonli devorni o'rnatdi yoki futbolchilarning joylashuvini belgilab berdi. Darvozabon bunday pallalarda asosiy Bikan yok pas bo'lmadi. Mana bu chiroyli hujum, zo'r hujum va gol. Do'stlar, bu mayli raqibimiz gol urgan bo'lsa ham namunali futbol ko'rsatishdi. Qanday futbol ko'rsatishdi? Avraplar tashlashdi. Yo'qotib qo'ydik hozir. Qani O'zbek o'g'loni, bitta superidan zarba! Wow, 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 wow! Qanday shedevr ko'ryapmiz hozir? Jasur Jaloliddinovdan! Brr, o'tirdim. O'zining shedevrini yo'llaydi. Oraliqlardan rikoshet chiqdi, yo'q, baribir gol. Buni farqi yo'q. Jasur muhim nuqtani topdi, asosiysi. Sardor gol urib qo'ydi. Sinho Bek. Sinho Bek bu o'zbekchaga o'xshaydi o'zi. Oxirigacha yana havodan bu tomonda Sinho Bek. Yaxshi o'ynadi, tepib yuborish kerak. Tepib yubor! Tep! Nima bu? Chong Uyon dubl muallifi.